Assalomu alaykum. So'nggi yillarda yengil sanoat, xususan to'qimachilik va tikuvchilik sohalari yurtimizni jahonga tanitayotgan sohalarga aylanib bormoqda. Ayniqsa ular tomonidan ishlab chiqarilayotgan, tayyorlanayotgan kiyim-kechaklar har qanday nozik did xaridorning talabiga to'liq javob beradi. Biz Toshkent viloyatining Kelis shahridamiz. Bu yerdagi to'qimachilik korxonasi bilan yaqindan tanishamiz. Marhamat. Bu tadbirkorlikni boshlashimizga qiziqishi avvalo oilamizdan boshlangan. Oila boshlig'im o'zi tadbirkorlik bilan shug'ullanganlar. Farzandlarim ham shuni ko'rib, havas qilib, otasini ishiga mehr qo'yishdi. Oilaviy ishimizni kengaytirish o'zimizda ishtiyoq bo'ldi. To'qimachilik korxonamiz 2013-yilda tashkil topdi. Germaniyada ishlab chiqarilgan dastgohlarni olib kelib, boshlamasiga 6 ta dastgoh olib kelib, sekin-sekin ishni boshladik. Mato to'qishdan boshladik. Lekin mato to'qishni boshlagandan keyin xaridorlar keldi, mijozlarimiz keldi har taraflama. Boshida ichki bozordan boshladik. Asta-sekin har bir ishga qunt bilan shoshilmasdan, o'ylab, reja qilib, keyin kelayotgan bozorni o'rgandik. Ichki bozordan keyin tashqi bozorlarimizga yo'llar ochildi, imtiyozlar berildi. Shu imtiyozlarni ko'rib turib ham yana o'zimizda ishtiyoq boshlandi-da, kengaytiraylik shu ishimizni deb. Talabgorlar ham o'zligisi murojaat qilishdi. Har bir ishda qiyinchiliksiz bo'lmaydi, o'zini mehnati bo'ladi. Ish shunaqa mehnat bilan. Yetishtirilayotgan paxta va pilla quyosh nuriga to'yingani bois tola sifati yuqori bo'ladi. Undan tayyorlanayotgan kalavaning pishiqligi esa mahsulotning jahon bozorida raqobatbardosh bo'lishini ta'minlaydi. Korxonada dastlabki ish mana bunday kalava iplarining olib kelishdan boshlanadi, ya'ni bu kalava iplari maxsus uskunalarga o'rnatiladi. Demak, jarayonlarni birgalikda kuzatishda davom etamiz. Kalava iplar mato to'qish dastgohiga joylashtiriladi. Ishchi yigitlar kalava ipining uchini olib, mato to'qishga tayyorlab olishadi. Dastgoh quvurchalariga ulangan iplar signal yordamida ishni boshlaydi. Shunisi qiziqki, ish vaqtida ip uzilib qolsa, dastgoh buni darhol signal yordamida ma'lum qiladi. To'quv mashinasida joylashgan parraklarning vazifasi asosiy ish bajaruvchi iplarni bar va changlardan tozalab turadi. Mato 30-40 daqiqa davomida tayyor bo'ladi. Bugun bizga korxonaning ish yurituvchisi Dilbarxon hamrohlik qiladilar. Assalomu alaykum. Dilbarxon, yaxshimisiz? Nimalarni kuzatyapsiz endi? Ish jarayonlarini kuzatmoqdaman. Mahsulotlarimizni yaxshi ishlab chiqarilishi uchun mana shunaqa kuzatuv nazoratlari olib boriladi. Aynan mana shu ish jarayonida nimalarga e'tibor berasizlar? Ish jarayonida biz asosan sifatga e'tibor beramiz. Kundalik ish hajmimizning ko'pligiga ahamiyat beramiz. Shu ishlar bilan ish jarayonini olib boramiz. Mana ko'rib turibmiz, Dilbarxon, kalava iplari turibdi, to'g'rimi? Kalava iplarining ranglari hammasi har xil. Bittasi oq, bittasi sut rangi va bittasi kulrangda. Nimasi bilan farq qiladi bular? Bular asosan o'zi O'zbekistonda ishlab chiqarilgan paxta tolalaridan yig'irilgan bu kalava iplari bo'ladi. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan kalava iplari, mana bu ko'rib turganingiz sut rangidagi kalava iplarimiz bu paxta tolalaridan yig'irilgan kalava iplari. U oq ranglar bo'lsa, likra, laykra kabi maxsus qo'shimchalar, ingredientlar bilan boyitilganligi uchun har xil matolar ishlab chiqariladi. Tash korsi, supreme kabi matolarimiz ishlab chiqariladi. Bu uskunalar haqida ham bizga ma'lumot berib o'ting. Bu uskunalar Germaniyadan keltirilgan maxsus uskunalar bo'lib, jahon standartlariga javob beradigan uskunalar. Bugungi kunda to'qimachilik sanoatida ishlab turadigan korxonalar juda ko'p. O'z o'rniga ega bo'lish uchun nimaga e'tibor beryapsizlar? O'z o'rniga ega bo'lish uchun eng yuqorisi sifat. Sifatingiz qanchalik yaxshi bo'lsa, shu darajada sizga talab kuchli bo'ladi. Demak, tayyor mahsulot bo'lguncha birinchi ish mana shu yerda boshlanadi. Mana qo'ydik. Keyin nima bo'ladi? Bu xom mato ko'rinishida to'qiladi va mana bu ko'rib turgan aylanadi. Bu mato hosil bo'ladi. Mato tayyor bo'lyapti to'qilish jarayonida. Shunaqa bo'lyapti.
Xo'p, keyin u tomonda nazorat mashinamiz. Tayyor bo'lgan mato sifat nazoratidan o'tadi. Uskuna sifat nazorat uskunasi bor, shundan o'tadi. Qanaqa jarayonda xatolik bo'lsa, shu nazorat mashinamizni, uskunamizni ko'rsatib beradi. Agarda kamchiliklar bo'lsa, qanaqa uni bartaraf qilinadi? Mutaxassislar o'zligi ish jarayonida sifat nazoratiga ahamiyat berganligi uchun sifatsiz hali chiqmagan, lekin shu nazorat mashinasidan o'tadi va o'zimizni xizmat faoliyatimizni olib boramiz. Unda demak, biz hozir birinchi jarayonni mana shu yerda tugatamiz deb, qolgan jarayonni yana birgalikda kuzatamiz, bo'ladimi? Xormen, yaxshimisiz? Siz korxonada bosh texnolog ekansiz. Odatda o'zi ishlab chiqarish korxonalarida bosh texnolog juda katta vazifalarni bajaradi. Siz hozir nimalarni kuzatyapsiz bu yerda? Bu uskunada biz qishki mavsumga matolarni to'qib chiqaramiz. Bizda bu uskunada 3 xil ip kalavalari ishlatiladi. Bu qalini, polyester, yubqa ip mahsulotlaridan biz 3 iplik matoni chiqaramiz. Said Abror, mana bu kalavalar hozir uskunaga o'rnatilgan. Nechta kalavalar bor? Bu yerda 15 ta, 45 ta, bu yoq tarafida jami bo'lib 90 ta kalava ip o'rnatiladi. Bu varraklar havo puflagich bo'lib, ip kalavadan chiqqan o'zini changlarini atrofga purkiydi. Ko'rib turibmiz, mana bunday mato tayyor bo'lyapti. Bir kunda mana shunday rulon endi matolar qancha tayyor bo'ladi bir kunda? Bir kunda 250 kilodan 300 kilogacha mato tayyor bo'ladi. Buni bitta ruloni 20 kilodan iborat bo'lib, bir sutkada 300 kilogacha mato to'qiydi bu. O'zingiz necha yildan beri ishlab kelyapsiz, sir bo'lmasin? O'zim mana shu soha bo'yicha mana 7 yildan beri ishlab kelaman. Mana shu sohani tugatgansiz? Albatta, mana shu sohada ishlab kelamiz 7 yildan beri. Ishchilarning kayfiyati qanaqa umuman korxonada? Ishchilarning kayfiyati a'lo, hamma sharoit, shart sharoitlar yaratilgan ishxonamizda. Bu uskunadan boshqa, hattoki boshqa uskunalarimiz ham bor. Boshqa uskunalarimizda ham yoshlarimiz hammaligi bemalol ishlab kelishmoqda. Tayyor bo'lgan mato tekshiruv nazorat bo'limiga yuboriladi. Bu bo'limda nazoratchilar matoni sifat ko'rigidan o'tkazadilar. Matoning sifatli yoki sifatsiz ekanligi monitor orqali aniqlanadi. Bu tadbirkorlikni etishadi-ku, gardkam o'yin. Yaxshi bilsang, yaxshi tushunsang, ishlab ketasan, bo'lmasam yarim yo'lda qolib ketasan deb. Sekin astalik bilan erishdik, qiyinchiliklar bo'ldi, hammamiz bir-birimizga dalda bo'ldik. Kimdir qaysidir sohada yordam berdi, kimdir o'zini mehnati bilan. Har taraflama hammamiz bir jam bo'lib, bir oila bo'lib shu ishni davom ettirib kelyapmiz. Ishlab chiqarish jarayonida mana tajribaga egasiz, malakaga egasiz, bilasiz, nimalarga e'tibor qaratish kerak o'zi? O'zimizni shu sohamizni oladigan bo'lsak, albatta sifati, qilinayotgan, tayyorlayotgan mahsulotimizning sifati. Hajmiga e'tibor berish kerak emas. Hajmi keyin sifatli tayyorlaganingizdan keyin o'zidan o'zi hajmiga mijozlarni o'zi talab qiladi. O'zi keyin o'zi bo'lib ketaveradi. Tasvirga olish jarayonida mana shu korxonaga kelganimizda hamma bo'limlarda chetdan nazorat qilyap kuzatyapmizki, yoshlar. Yoshlar ishlashadi, albatta. Bu o'zlaridan qiziqib kelganmi? Yoki o'shanga jalb qila olish mahoratsiz sizlarda bormi? Nima desa ekan, bizani soha bo'yicha boshqa sohalarda ham tadbirkorlar juda ko'p. Birinchi navbatda ular kelishadi, surishtirishadi, yong'veridan-da to'xtab qolmaydimi bular? Mavsum emasmi degan atrofdan olishadi, bizadan emas, kuzatishadi. Albatta yoshlarimizga doimiy ish bo'lgani yaxshi, doimiy ish o'rni bo'lgani yaxshi. Keyin tumanimizda juda ham zich aholi bilan joylashgan, aholining issiz qatlamlari bilan ishladik. Hokimlik bilan ishladik, sektor rahbarlarimizga yaqindan yordam berishdi. Xohil agar o'zida xohish bo'lsa, biz u yoqiga yordam berib yuboramiz.
Çünkü biz şu 2013 yılda başlayanımızda da o derecede belki yordam bir olmaz idik. Hazırki derecemizde bana soha mutakaslarının, yetuk çetel soha mutakaslarının cəlb qilganmiz işimize. Uzda xoş bugün adamın, dem çıkaz bala alıyorsun. Bir soha mutakasliğe derecesi yetkiz alıyorsunuz. Xon, mana bu bo'lim haqida endi bizga ma'lumot bersangiz, qanday bo'lim va ishchilar qizlar mana ko'rib turibmiz, qanday vazifani bajaradi? Bu qizlarimizni shu lekalada qo'yiladi, andozali bu maxsus plotter uskunalarda chiqariladi dizaynerlar tomonidan. Demak, unda bizda tayyor bo'ldi mato. Tayyor bo'ldi. Tezda yotqiziladimi yoki boyagi? Yo'q, yo'q, tezda yotqizilmaydi. Bu yoqdan kelgandan keyin, bu qattiq holatga kelgandan keyin lekala yozilib kesiladi. Top kesilyapti. Yana nimalar bo'ladi? Kesilgandan keyin trafarit sexlarimizga yuboriladi yoki chiqul sexlarimizga yuboriladi. Mana ko'rib turibsiz Nafisa xon, qizlarimizni juda xushchaqchaq, aql, inoq ishxonamiz. O'z ishining ustasi bular. Bular har kuni kunida eng kamida 4000 tadan oshiq kroyni, o'sha kesimni amalga oshirishadi. Bular kesilgandan so'ng maxsus uskunalarda buni qolgan joylari to'g'irlanadigan uskunalarimiz bor u yerda. Xo'p, mana bu qizimiz qanday vazifani bajaryapti? Hozir bu kesilgan. Kesilgan tayyor kesimlarni, material kesimlarini metal urish bilan, ya'ni sanaladi. Har birtasi sanoqdan o'tib, sanoqdan o'tgandan keyingina traferit gul bosish seximizga yo'naltiriladi. Ko'rib turganingizdek, qolgan joylarini maxsus uskunamiz yordamida kesamiz. Marhamat, bu uskunamiz shu qolgan joylarini juda tekislik bilan kesadi. Yuring, unda ishlarni bir kuzataylik. Buni juda ham ehtiyotkorlik bo'lish kerak ekanda, qo'lni kesib olishdan. Albatta, buni maxsus o'zini mutaxassislari qilmasa, bu ham ko'rganingizda oson tuyulgani bilan juda mas'uliyatli ish bu. Juda ehtiyotkor bo'lish kerak ekan. Mana ishlarini bajarib bo'ldilar. Endi gul bosish bo'limiga o'tamiz. Yuring, unda keyingi jarayonlarni kuzatamiz. Chu bo'limidan chiqqan mato bo'laklari navbatdagi jarayonga yuboriladi. Shuni aytish joizki, korxonada ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning sifatini yanada oshirish maqsadida eng zamonaviy uskuna va dastgohlardan foydalaniladi. Bu albatta mahsulotning xaridorligini oshiradi. Keling, endi ishlab chiqarish jarayoniga qaytamiz. Dilbar, biz hozir qaysi bo'limdamiz? Nafisa xon, biz hozir gul bosish bo'limida turibmiz. Ko'rib turganingizdek, bu juda katta uskunalarda har xil turdagi gullar bosiladi. Mana bu xona bo'lsa dizaynerimizning xonalari. Bular o'z ishini mutaxassislar bilan, ular bilan suhbatlashishga taklif qilaman sizni. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum. Men bu tekstilda dizayner bo'lib ishlayman. Bizani ishimiz avvalambor Corel, Photoshop, Illustrator programmalari bilan ishlab, mana baski seximizda bosiladi. Men birinchi bu yil bo'ldi, modellarimizni yaratib beraman. Ularni noldan chizamiz. Mana ko'rib turganingizdek, biyolada namunalarimiz bor. Ularni men tayyorlab beraman, so'ngra ular film tayyorlashadi. Ya'ni men filmini qilib tayyorlab berganimdan keyin ular bu uskunalarga kiritishadi, so'ngra bosishadi. Ko'rinishi o'ziga tortadigan bo'lishi kerak. Mana shu jarayonda eng asosiy vazifa sizga yuklanadi. Albatta. Ko'proq nimaga e'tibor berasiz? Birinchi navbatda bizni o'zgalarga o'xshamagan modellar yaratishga harakat qilamiz va albatta birinchi o'rinda sifatni birinchi o'ringa qo'yamiz. Chunki o'zgalarga o'xshamagandan tashqari sifat bo'lmasa unda bo'lmaydi. Albatta. Shuning uchun hamkorlikda, ya'ni men bu yerda yaxshi qilib berganim bilan u yerda hamkorlikda ishlamasa bu bo'lmaydi. Kuch birdamlikda, shuning uchun hamkorlikda ishlashga harakat qilamiz. Oxirgi modellardan nimalarni yaratyapsiz? Oxirgi modellardan ko'pincha hozir ayuli bosilyapti. Bu bolajonlar uchun, bolajonlar uchun albatta. Kattaligi endi har xil mana shu olimpiya shunaqaligi sport kiyimlarini bosib chiqib bo'yapti hozirgi paytda. Ya'ni biz qishki mavsumga
yozda harakat qilamiz. Avvaldan chunki u ish jarayonlari ketma-ketlik uzoq bo'lgani uchun qishki mavsumni yozda tayyorgarlik, yozgi mavsumga qishda tayyorgarlik ko'rmamiz. Ishingiz qiyin emasmi? Endi hamma narsani oson bo'lmaydi. Qiyinchilik bilan boshlanadi, lekin o'zingiz qidirlanishingizni bajarsangiz qiyinchilik bo'lmaydi. Jamoa qanday? Albatta, kollektivimiz bilan biz juda ahilmiz. Ko'rib turibman, hammasi deyarli yoshlar. Albatta, hozirgi kunda juda qiziqish katta bo'yapti. Ham yoshlar achoqqon bo'lishadi. Ko'z temasin, kollektivimiz bilan juda yaxshimiz. Ahil inoqmiz. Unda siz ishingizni davom ettiring, biz boshqa jarayonlarni kuzatishda davom etamiz. Ishingizga omad, charchamang. Sog' bo'ling. Dizaynerlar chizmasi asosida qolib yasaladi va dastgohga o'rnatiladi. Rang berish uchun maxsus bo'yoq tayyorlanib, dastgohga quyiladi. Kesim bo'limidan keltirilgan mato bo'laklari birma-bir qo'yiladi. Mato bo'laklari to'g'ri qo'yilganligi lazer nuri chizig'i yordamida tekshiriladi. Tekshiruvdan o'tgan mato bo'laklariga gul yoki turli xil rasm shakllari bosiladi. Undan so'ng esa avtomatik ravishda quritish jarayoniga o'tkaziladi. Mahsulotga bosilgan gul yoki turli rasm shakllarining mustahkam va chidamliligini oshirish maqsadida yana bir bor quritish jarayonidan o'tkaziladi. Buning uchun mato quritish uskunasiga qo'yiladi va bu jarayon 200-220 daraja harorat issiqligida amalga oshiriladi. Nafisaxon, hozir mana ko'rib turganingiz, bu gul bosish bo'limidan chiqqan tayyor namunalarimiz. Bu namunalarimizning sifati juda zo'r. Bu namunalarimizda texnologlarimizning ishlari ko'rinib turadi. Dizaynerlarimizning ishlari ko'rinib turadi. Bu namunalarimizni ahamiyat bersangiz, mana bosilgan gullar Yevropa standartlariga javob beradigan gul hisoblanadi. Chunki biz eksportbop mahsulot ishlab chiqaramiz. Shu holatdagi namunani issiq suvga, kir mashinalarga solsangiz, bu ranglari o'chib ketmaydi. Sifat nazoratimiz bor bizni. Sifat nazoratidan o'tgandan so'nggina bizda tikuv sexiga olib kiriladi bu narsalar. Sifatimiz yuqori bo'lganligi uchun mahsulotlarimizga talab katta. Mana bu ko'rib turganingiz, bu bolajonlar uchun bosilgan, ishlab chiqarilgan. Buni sifati juda yuqori, chunki bunda maxsus simli pechatlar bosilgan, maxsus ingrediyentlar qo'shilgan. Texnologlarimizning ishlari yaqqol ko'rinib turadi bunda. Mana sizni hozir o'zimizning mutaxassisimiz, tikuv mutaxassisimiz bilan tanishtiraman. Rahmat, kattakon. Bularning ismlari Umidaxon, ko'ryapsiz, juda ham xushchaqchaq. Bizda har bir xodimimizda mana shunaqa xushchaqchaq xodimlar. Sizni bular bilan tanishtiraman, o'zimni ish faoliyatimni davom ettiraman. Rahmat, kattakon. Tanishganimdan xursandman, Umidaxon. Bu bo'limda ish nimadan boshlanadi? Ya'ni davom etamiz. Avvalambor ish faoliyatimiz mana bu bo'limdan boshlanadi. Mana ko'rib turganingizdek, bu bo'limimizda avvalambor kesimxonadan va pechatxonamizdan matolarimiz kelib tushadi. Va ularni o'zlarini maxsus meto nomerlari bo'ladi. Shularga qarab juft-juft qilib taxlanadi. Bu yerda hech qanaqa xatolik ketishi mumkin emas. Chunki bunda matoning har xil ranglari bo'ladi. Bir-biriga aralashib ketsa, u mato 2-darajali mahsulotga chiqib qolishi mumkin. Shuning uchun ham biz bu ishga juda ham e'tiborli bo'lamiz. Unda qizlar o'zining ishini davom ettirsa-da, biz ish jarayonlarini yana kuzatsak bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Ikkinchi ish jarayonimizni u yerdan olib borishimiz mumkin. Bu boyiga juft-juft qilib parlangan mahsulotimizni, ya'ni matolarimizni ikki tomoni, yelka qismidan ulanadi. Bu mahsulotimizdan chiqishini birinchi etabi hisoblanadi. Buni tikishlariga ham juda ham e'tibor bilan yaxshilab tikishadi. Boy aytib o'tganimdek, har bitta nomeriga tushgan bo'lishi kerak. Unga alohida e'tibor bilan tikishadi. Ikkinchi etapi bu yoqa sohasi tikiladi. Yoqa sohamiz tikiladi. Mana bu ham juda ham e'tibor bilan har bitta detaliga alohida e'tibor bergan holatda choklari toza holatda tikiladi. Keyingi etaplarimiz bu yoqasiga lent chiqiladi. Ya'ni mana oddiy gazel mashinamizda bulut yoqa qismiga
buni orqasi tekis turish uchun, yoqasi buklanib ketmasligi uchun mana shunaqa lentalardan foydalaniladi. Foydalaniladi. Bu ish qanchalar qiyin yoki qanchalar oson? Yo'q, bu ish endi qiziqqan odamga, o'zini ishini sevgan odamga qiyin emas. Odam kasbini qanchalik sevsa, unga hurmat bilan qarasa, o'sha qiziqarli bo'lib ketaveradi-da. Ishlab chiqarishimizda bir odam bitta kiyimni boshdan oxirigacha tikib chiqmaydi. Butun bir kiyim chiqquncha bir necha odamni qo'lidan o'tadi. Mehr bilan tikilsa, albatta ishimiz samaradorligi ham yaxshi bo'ladi. Ishlarimiz chiroyli chiqadi. Bitta endi jamoa qanaqa? Bir-biringizni qo'llab-quvvatlaysizlar. Mana ko'rib turibmiz, faqat o'rta yoshli ayollar va qizlar. Bir-birimiz bilan ahil ishlaymiz. Xudoga shukr, hali hech kim dili orimagan bo'ldi. Bir-birimiz bilan yaxshi kelishgan holatda, bir-birimizni hurmat qilgan holatda ish jarayonimizni olib boramiz. Agar mumkin bo'lsa, shu biron bir ishchidan bir suhbat olsam bo'ladimi? Bo'ladi, albatta. Assalomu alaykum. Ishni qachondan boshlagansiz? Iyundan boshlaganman, iyundan bu yerga kelganman. Ishlayapman shu paytgacha. Kishi bilarmidingiz, xabaringiz bor? Ikkalasi ham hammasi bilaman. Agrodomi ham, zingida ham. Qanaqa bu yerda sharoitlar? Yaxshi. Jamoadachi? Jamoa qanaqa? Qo'llab-quvvatlaydimi? Ha, yaxshi, hamma yaxshi. Qiyin emasmi ish? Hali yosh ekansiz. Ha, yo'q, qiyin emas. Yaxshi, hamma yaxshi. Nechidan nechigacha ishlayapsiz? 8dan 5gacha. Bu yerda til topishib ketish qanchalar oson? Hamma bilan yaxshimiz-da, odamlar yaxshi, qizlar yaxshi, hamma. Yordam berib turasizlar bir-biringizga? Ha, yaxshi, hamma bir-biriga yordam beradi. Xursandsiz-da? Ha. Xudo xolisa kelajakdagi niyatlar qanaqa o'zingizni? Xudo xolisa korxona ochamiz, master bo'lmoqchiman, xudo xolisa. Ilohimga, niyatingizga yeting. Korxona ochganingizda biz o'sha tasvirga olib, sizdan suhbat olaylik. Sog' bo'ling, charchamang, ishingizni davom ettiring. Umidaxon, mana endi keyingi jarayon mana nima bo'ladimi? Futbolkalarimiz deyarli tayyor bo'ldi mana. Tayyor. Bitta ko'rsak bo'ladimi? Shuni ko'rsating. Futbolkalarimiz tayyor holatga keldi. Oxirgi etabi qo'l reshmalari va etak reshmasi kelsa, bu mahsulotimiz tozalash bo'limiga o'tkaziladi. Mana ko'rib turganingizdek, har bitta choklarga alohida e'tibor berilgan. Qo'lchoklariga ham, yonchoklariga ham mana tartib bilan chiroyli qilib tikilgan. Mana shu eng oxirgi etabi reshma bo'limi. Hozir bakovoydan, ya'ni yonchoklarini yopish bo'limidan qizlarimizdan chiqqan. Endi o'sha reshma bo'limiga o'tsa, shu bilan tozalash qismiga o'tiladi. Deyarli mahsulot o'sha kiyimimiz, futbolkamiz tayyor bo'lsa, qaysi jarayon boshlanadi? Kiyimimiz tayyor bo'lgandan keyin tozalash bo'limiga o'tkaziladi. Tozalashdan dazmol bo'limiga o'tadi. Undan keyin nazorat bo'limimizga o'tkazamiz. Nazorat bo'limimizda qizlarimiz o'sha tayyor mahsulotimizni to'xtab turing. Jarayonni birga kuzatinglik, boramiz birga. Natija fa, mana ko'rib turganingizdek, men ish faoliyatimni boshlaganimga ham 1 yil bo'ldi. 1 yil bo'lgani bilan mana xudoga shukr, o'zim ishimni mutaxassisiga aylanib, mana shu bo'limga boshliq qilib tayinlandim. Yosh bo'lishimga qaramasdan, menga shunchalik ishonch bildirib, shu bo'limni topshirishdi. Bu bo'limdagi ayollar tozalash ishlarini olib borishadi. Umidaxon, men tushunmadim mana. Tayyor bo'ldi. Tayyor bo'lganiki, buni bu kiyimni qatini tozalashadi. Mana buni yoqa qismlari, mana mana bu ortiqcha iplari olinadi. Iplari olib tashlanadi, mana. Keyin bu mahsulotimizda mana kichkina bubunchalarimiz bor. Bezak qilib tikilgan, ha, juda mahsulot chiroyli bo'lishi uchun mana shu ortiqcha iplardan tozalab dazmol bo'limiga o'tkaziladi. Bular endi qanaqa vazifani bajaryaptilar? Bular nazorat bo'limida ishlaydilar. Bu nazoratchimiz dazmoldan chiqqan tayyor mahsulotimiz nazoratdan o'tadi, ya'ni choklariga. Dazmol qilingandan so'ng yana bir bor tekshiriladimi? Aha, misol uchun buni o'lchovlari bo'ladi. Eniga, bo'yiga to'g'ri kelishi kerak. Choklari toza bo'lishi kerak. Yoqa qismlari, aynan ko'rinib turadigan joylari yaxshi tikilgan bo'lishi kerak. O'shaning uchun qayta nazoratdan o'tadi. Mana ichki choklarni ham ko'rishingiz mumkin, bir tekisda tikilgan mana. Har bittasiga alohida e'tibor berishadi. Har qanday nozik detush xaridorni ham bemalol yoqadi mana shu. Yoqadi, to'g'ri, ha. Men faxrlanaman bizning seximizdan, chunki mahsulotlarimiz o'sha jahon bozorlariga chiqyapti. Mana shu jarayonda sizlarning ham mehnatingiz bor, yoshlarni, sizlarni mehnati. Ha, albatta.
bilan ko'ra sifatini ushlab qolsak, o'zi qardor o'zi bilan. Biz bugun birgina korxona misolida to'qimachilik sanoatida mahsulotlar qanday ishlab chiqarilishini kuzatdik va shunga amin bo'ldikki, o'zbek milliy brendi ostida tayyorlanadigan mahsulotlar haqiqatan ham dunyo bozorida o'z o'rni va o'z nomiga ega. Bu loyihada natijagacha ko'rsatuv edi. Xayr, omon bo'ling.